Salam qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Amanglar yaxshi turinglarmi? Bugun biz darsimizning davomini ko'rib o'taylik. Oldingi hafta biz Yohanna bayon qilgan xush xabar 1-bob tiki Yahyo payg'ambarning guvohligiga oid bir qism mazmunlarni ko'rib o'tgan edik. Bugungi mazmundimi yana shu Yahyo payg'ambarning guvohligiga oid mazmunning davomini ko'rib o'tmoqchi. Biz taqchi Yohanna bayon qilgan xush xabar 1-bobdan chiqib ketamidik. Chunki bu Yohanna bayon qilgan xush xabar 1-bobdagi mazmunlar asosan tarixiy arx görünüş jihatdan, yani bu Xudoning so'zlarini arx görünüş qilib turib, Xudoning so'zlari bo'yicha guvohlik berib turib, yezib xotirlangan mazmunlar bo'lgan bo'g'ashqa, boshqa qism kitoblardagi mushunga oid mazmunlarni ham biz tushungan bo'lsak, bu mazmunlarni texmo yaxshi tushungan bo'lardik. Masalan, oldingi 2 hafta burungi mazmunda, ya'ni haqiqiy nurga oid mazmunlarni ko'rib o'tgan edik. U haqiqiy nurni sizlar Instagramga diqqat qilgan bo'lsanglar, Yeshaya payg'ambarda shu haqiqiy nurga oid nurg'un bishoratlar berilganligini, u nurning ma'nosini nima ekanligi, nurga chaqirganlikning qanday ekanligiga oid mazmunlarni bir qatim o'qib chiqinglar deb men qoldirib qo'ygan edim. Ya'ni nima demoqchi desa, bu Yohanna bayon qilgan xush xabar 1-bobdagi mazmunlar bo'lsin va yoki Yahyo payg'ambarning guvohligidagi mazmunlar bo'lsin, boshqa muqaddas kitobdagi boshqa mazmunlar orqali tushunishga tegishli bo'lgan nuqtalar, atalg'ular, hukmlar bo'lgan bo'g'ashqa, ham shunaqla bu mazmunlar hammasi qutquzg'uchi Masih, Ayso Masihga oid guvohlik bergan mazmunlar emasmi? Hamda bu Hazrat Aysoga oid, Masihga oid bunday mazmunlar hammasi qadimdan tortib, ya'ni muqaddas kitobning boshqa payg'ambarlar qismlari bo'lsin, hammasida oldin bishorat berilgan mazmunlar bo'lgan bo'g'ashqa, shu bishoratlarning mana shu vaqtda hammasining ijro qilinishi, namoyon bo'lishiga oid mazmunlar bo'lgan bo'g'ashqa, shu muqaddas kitobdagi, ya'ni boshqa Xudoning so'zlari, ya'ni boshqa payg'ambarlarning qissalari bo'lsin, shu Xudoning so'zlariga oid hukmi, tushunchasi, bilimi bo'lganlar bo'lsa buni degan aman tushunolmaydi. Lekin muqaddas kitobdagi boshqa mazmunlarni aniq bilmagan ahvol ostida buni tushungan vaqtida bir qism atalg'ularni, hukmlarni biz ta'kidlab turib, izohlab turib tushunib o'tishimizga to'g'ri kelgan bo'lg'ashqa, balkim sizlarga ta'sirak, qiyinroq shunday kelishi mumkin. Va yoki sizlarga nisbatan biroz qiziqarli emasdek, zerikishlikdek, mazmunlardek shunday his qilishinglar mumkin. Chunki biz olamning yaratılishini ko'rgan vaqtimizda har bir payg'ambarlarning hayoti haqidagi hayot izlari, voqealari ustida ko'rib o'tib bunaqan bo'g'ashqa hikoyaga o'xshash oddiy mazmunlar edi. Ammo bu biroqlar yangi ahdiga o'tib Yohanna bayon qilgan xush xabarni o'tgan bo'g'ashqa, Yohanna bayon qilgan xush xabardagi bu bo'lib 1-bobdagi qismlar hammasi burungi muqaddas yazmalar, Xudoning burun oldin ta'kidlagan, oldin bishorat bergan shu so'zlarning bu Ayso Masih ustida ijro qilinganligi uchun, Ayso Masih ustida namoyon bo'lgan shuna mazmunlar bo'lganligi uchun shularni biraz arx görünüş qilib turib so'zlangan guvohliklar, so'zlangan Xudoning so'zlari bo'lgan bo'g'ashqa, shuna bir keng atalg'ularni, keng bir tarixiy arx görünüşlarni ham tushunib turib bu darslarni ko'rishimizga to'g'ri kelgan bo'g'ashqa, shunday biraz asta, biraz sizlarga tez bilingan bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa-mu, buni bir qatim anglab, tez bilingan bo'lsa-mu, buni asta-asta va takror anglab qolgan vaqtinglarda va yoki davomli Yohanna bayon qilgan xush xabar davomli, ya'ni oldimizdagi mazmunlarni davomli ko'rib o'tgan vaqtinglarda sizlar bularning ma'nosini nima ekanligini, sizlarga bular orqali Xudoning yetkazmoqchi bo'lgan uchurlarning nima ekanligini sizlar anqira olishinglar mumkin. Shunga sabr bilan Arab tilidagi darslarimizni to'liq asta-asta anglab chiqishinglarni umid qilaman. Ma'qulamsiz darsimiz kelaylik. Biz avval darsimizni boshlashdan burun bugungi mazmunni, ya'ni 1-bob 29-oyatdan 34-oyatgacha bo'lgan mazmunlarni bir qatim o'qib chiqaylik. Әтісі Yahyo payg'ambar Hazrat Aysoning o'ziga qarab kelayotganligini ko'rib mundaq dedi: "Mana bu butkul dunyodagi insonlarning gunohidan ozod qilinish uchun hozirlangan Xudoning qo'zisidir. Men sizlarga mendan keyin kelguchi mendan ulug'dir. Chunki u men tug'ilishdan burunla mavjud edi" degan edim. Mana bu dal men tilga olgan ashu kishidir. Men burun uning kimligini bilmasam-mu, bu qutquzuvchi Isroillarga ayon bo'lsin deb sizlarni suvga cho'mildirgili keldim. Yahyo payg'ambar yana guvohlik berib mundaq dedi:
Mən Xudanın ruhining kaptar altida osmondan tushib, uning ustiga qo'nganligini ko'rdim. Mən onun qutquzuvchi Masih ekanligini bilmagan edim. Biroq meni kishilarni suvga cho'mildirishga avatgan Xudo menga: "Sen Xudoning ruhining tushib, birining ustiga qo'nadiganligini ko'rsan, u kishilarni Xudoning muqaddas ruhiga cho'mildirgan qutquzuvchidir" degan edi. Hozir rostilla bu voqeani o'z ko'zim bilan ko'rganligim uchun uning shaksiz Xudoning o'g'li ekanligiga guvohlik beraman. Xo'sh qarindoshlar, bugungi mazmun boshlashdan burun oldingi haftadagi darsimizni biroz eslab o'tsak, biz oldingi hafta Yahyo payg'ambarni bo'lsa, vaqti soati kelganda Xudo tarafidan avatilgan haqiqiy nurga guvohlik berguvchi ekanligini, ya'ni insonlarning haqiqiy nurga ishonish uchun Xudoning oldini ola Yahyo payg'ambarning guvohlik berishga avatgan shu guvohchisi ekanligini biz ko'rib o'tgan edik. Ham shundaqla Yahyo payg'ambarning asosan jakorligini shu o'zidan keyin kelguvchi bo'lsa, ya'ni 1-bob 15-oyatda Yahyo payg'ambarning guvohlik berib xaloyiqqa jakorlagan so'zining asosan o'zidan keyin kelguvchi, ya'ni o'zi guvohlik berayotgan shu o'zidan keyin kelguvchining bo'lsa Yahyo payg'ambardan ulug' ekanligini, ham shundaqla u kelguvchining Yahyo payg'ambar tug'ilishdan burun mavjud ekanligini, ya'ni buning orqali biz Iso Masihning vaqtlik ichidagi mavjudot emas, balki mangulik ichidagi biri ekanligini, ya'ni Yahyo payg'ambar guvohlik berayotgan birisining bo'lsa, Yahyo payg'ambardan ulug'. Ya'ni biz shu vaqtda Yahyo payg'ambardan ulug' deganimiz shu vaqtda Yahyo payg'ambarning kishilar Ilyos payg'ambarga, Musa payg'ambar oldin aytgan shu payg'ambarlarga qutquzuvchi Masih mudu deb gumonlanib turib, o'xshatib turib, Yahyo payg'ambarni shumudu deb ishkilinib turib, uning evatgan shu kishilar orqali uning degan so'zlarini anglagan edik emasmi? Ya'ni shu kishilarga selishtirish orqali Yahyo payg'ambarning shu vaqtda kishilarni qanchalik zilzila keltirganligini, ya'ni kishilarni Xudoning yo'liga chaqirib, Xudoning yo'liga qaytishga chaqirib, tavba qilishga chaqirib, shunday qilgan xizmatining butun Yahudiya o'lkasilar emas, Iordan daryosining sharqiy qismidagi xalqlar qadar butun shu joydagi butun kishilarni zilzila keltirib, butun kishilar xabar topgan shunday bir kishi Yahyo payg'ambar edi emasmi? Shunga kishilar Yahyo payg'ambarning shunday kishilarni zilzila keltirgan shu ishlarini, Xudoga chaqirishi, Xudoga tavba qilishga chaqirishi, Xudoga yetaklashiga qarab turib, buni Ilyos payg'ambarmisan, Masihmisan yoki Musa payg'ambar oldin aytgan payg'ambarmisan deb turib, o'zlari eng ulug' qaraydigan shu payg'ambarlar shumudu deb turib buningdan so'ragan savollaringizdan sen zodi kimsan deb turib, Xudoning evatgan qaysi payg'ambarisan degan o'xshash shu savollarni so'ragan biz nimasini ko'rib o'tgan edik. Ya'ni Yahyo payg'ambar bo'lsa, men emas, ya'ni yo'q, men qutquzuvchi Masih emasman, Ilyos payg'ambarmisan desa yo'q deydi. Musa payg'ambar oldin aytgan payg'ambarmisan desa yo'q deb turib, undaqda sen zodi kimsan, sen qanday odamsan degan vaqtida Yahyo payg'ambar, ya'ni Xudo avatadigan qutquzuvchi kelishdan ilgari Rabbning kelishi tuz yo'l tayyorlanglar deb tavlaydigan kishi mendirman deb turib Yahyo payg'ambar orqali bu so'zning ma'nosini ozroq ko'rib o'tgan edik. Ham shunal bu orqali ya'ni qutquzuvchi Masih kelishdan ilgari deb turib, o'zidan keyin kelguvchi bo'lsa shu qutquzuvchi Masih ekanligini oldin aksab turib berganimiz shu so'zida. Ham shundaqla o'zidan keyin kelguvchi shu qutquzuvchi bo'lsa, Yahyo payg'ambardan ulug' ishlar qiluvchi ekanligini. Ham shundaqla o'zidan keyin kelguvchi bo'lsa, u tug'ilishdan, ya'ni Yahyo payg'ambar tug'ilishdan burun mavjud ekanligini jakarlab turib, bu yerda vaqt cheklamidan chiqqan, mangulik tava bo'lgan biri, Yahyo payg'ambardan ulug' ishlar qildigan biri deb turib, Masihning ulug'ligi, mangulik mavjudligiga oid shunday guvohliklarni bergan. Ya'ni bu guvohlikga oid so'z bo'lsa, endi Yahyo payg'ambar o'zining biz bu yerda Yahyo payg'ambarning so'zi orqali Yahyo payg'ambarning ham Xudoning xizmatiga, Xudo uningga topshirgan shu xizmatiga qanchalik sodiqlik bilan, qanchalik kamtarlik bilan shu Xudoning Yahyo payg'ambarga topshirgan shu jakolaydan xizmatini qilganligini biz ham bu yerda azroq xuloslaymiz. Chunki biz bayon dedik, Yahyo payg'ambar bo'lsa, butun Yahudiya o'lkasi va yoki Iordan daryosining sharqiy yaqinidagi barliq xalqlardan tortib kelib Yahyo payg'ambardan suv cho'mildirishni qabul qildi dedik emasmi? Ya'ni butun Yahudiya o'lkasi bo'lib qolmasdan shunday keng yerlargachalik buning nomi tarqalgan, buni zilzila shu joydagi, shu allardagi kishilarni zilzila keltirgan, Xudoga bo'lgan, Xudoga qaytishiga bo'lgan xizmatni qilib turib, shunday kishilar
kishilarning qalbidan o'rin olgan bu Yahya payg'ambar bo'lsa, ruhaniylar bilan laviylar bo'lsin va yoki parisiylar bo'lsin, ya'ni bularimiz diniy ustozlar emasmi? Ham shundoqla Yahudiy oqsoqollar avatgan ruhaniylar va laviylar bo'lsa, shu joydagi Yahudiylarning kengashmasi, ali kengashmasidagi kishilar hisoblanadi. Ham buni biz hozir o'zimizning ahvolimiz bilan solishtirib buni qaraymiz. Butun Uyg'urlar deylik. Masalan, hozir Uyg'urlar O'rta Osiyo bo'lsin, hatto Turkiya bo'lsin, Yevropa bo'lsin, Uyg'urlar orasidan Yahya payg'ambarga o'xshash birisi chiqdi deylik. Yahya payg'ambarning shu nomi, shu uning yetkazgan xo'sh xabarlari, uning yetkazgan guvohliklari bo'lsin, butun Uyg'urlar, bizning vatandagilar bo'lmasdan, O'rta Osiyo mayli, Qozog'iston mayli, O'zbekiston mayli, Qirg'izistondagi bo'lsin va yoki boshqa shu musulmon davlatlardagi qarindoshlar bo'lsin va yoki Yevropa chechilgan va yoki boshqa Amerika qit'asi chechilgan bo'lsin, butun Uyg'urlar, dunyoning har qaysi chetidagi Uyg'urlarga tarqalgan deylik. Shundoq tarqalgan holatda, ya'ni butun Uyg'urlarning qalbini zilzila keltirganga o'xshash shu vaqtda Yahya payg'ambar ana shundoq butun shu joydagi Yahudiyalikisi bo'lsin, Yahudiylar orasida bo'lsin deganga o'xshash. Yani Yahudiylar tarqalib chechilib ketgan emasmi? Ya'ni shularning orasida Yahya payg'ambarga oid bunday xabarlar tarqalib, Yahya payg'ambardan xush xabar nima suv cho'mildirishni qabul qilg'ili kelgan Iordan daryosi bo'yiga. Endi shu vaqtda Yahudiylarning oqsoqollarini biz, masalan, Uyg'urlarning bir kengashmasi deylik. Ya'ni butun Uyg'urlar, butun dunyodagi Uyg'urlarning taraqqiyoti bo'lsin, Uyg'urlarning birligiga bo'lsin xizmat qiladigan eng chong bir guruhga, kengashmidagi Uyg'urlarning bosh vakillari bo'lsin deylik. O'shundoq kishilar kelib Yahya payg'ambarning oldiga kelib, chunki bütün kishilar Yahya payg'ambarni bilgan, kimdu deb gumonlangan, Masihundu deb gumonlangan o'xshash har xil bu Yahya payg'ambar orqali Xudo hozir nima qilayotgandi degan har xil xiyollar, har xil umidlar paydo bo'lgan shunday vaqtda shunday kengashmadagilar, ya'ni Yahudiylarning kengashmasidagilar bir qism ruhaniylar bilan laviylarni Yahya payg'ambarni oldiga avatib, bizni sen shunday zilzila keltirding, ya'ni butun Yahudiylar orasida shunday zilzila keltirgan sen qutquzuvchi Masihmisan deb, ya'ni qutquzuvchi Masih kelgan vaqtda buni biz Yeshaya payg'ambar va yoki boshqa Yeremiya payg'ambar qismlarini o'qiyotganimizdan aniq tushunamiz deb oldin qadim deb o'tganga o'xshash. Bular hozir surgundagi vaqtida bo'lgan bo'lishga, Xudo ularga Yeshaya payg'ambar qismida bo'lsa, bular surgun bo'lgan bilan ularning keyin qaytib, Xudo ularni asli keltirganligini, ham shundaqla Davudning shu notasidan biri chiqib, uning mangulik taxtida o'ltirganligiga oid bishoratlar Yeshaya payg'ambar qismida oldin ola deb bo'lgan mazmunlar. Ham bu mazmun bo'lsa Yeshaya payg'ambar bo'lsa, milodidan burungi 8-asrlar yashagan payg'ambar. Ya'ni bular surgun bo'lishdan burun Yeshaya payg'ambar oldin ola jakarlangan mazmunlarda surgun bo'lishdan burun, ya'ni bular surgun bo'lgan vaqtida Yeshaya payg'ambar qismini bular o'qigan, surgunlik vaqtida Yeshaya payg'ambar qismini o'qiganlar bular. Shuning uchun bular hozir surgundan keyin qaytib, garchi bular o'zining yurtiga qaytgan bo'lsa-mu, yana shu vaqtida mustamlika ostida yashayotgan, o'zining mustaqil bir podshohlik yoki davlat bo'lmagan ostida yashayotgan, yana tarqaqlash chechilgan bitan turayotgan Yahudiylarmi bor bo'lgan shunday ahvollar ostida. Şuna bular qutquzuvchi Masihmisan degani shu Masih orqali, Masihning kelishi orqali bizni ozod qilgan, bizning gunohlarimizni yuydigan, bizni asli keltirgan, Xudoning podshohligini asli keltirgan shu kishi senmisan deb turib Yahya payg'ambardan so'radida, Yahya payg'ambar o'zi yo'q dedi. Andan keyin sen Ilyas payg'ambarmisan deb, Ilyas payg'ambarnimi biz shundaq Shimoliy Isroiliya, ya'ni biz Isroillarni Shimoliy Isroiliya bilan Janubiy Yahudiya ishga bo'lingan dedik emasmi? Ilyas payg'ambar bo'lsa Shimoliy Isroiliyadagi Ahab podshoh deb turib bir butparastlikka yetaklagan shu qadar Isroillarning qorong'ulik, g'aflat, jaholat, ya'ni bu g'aflat, jaholat deganimiz Xudoning ta'limlariga bo'lgan, Xudoning so'zlariga bo'lgan bilimsizlikdan, Xudodan voz kechishdan, Xudodan yiroq qilib, Xudo bo'lgan haqiqiy nurdan yiroq qilib, ular qorong'ulik ichida butparastlikka berilib ketgan shunday vaqtlar. Ham bu Ahab podshoh davridimi bular butparastlikka, ya'ni dunyoga bek cho'qinib, ya'ni dunyoga bek kirib ketgan vaqtlar. Bu Ahab podshoh davrida Isroillar dunyoviy jihatdan
taraqqiy qilgan, davlati taraqqiy qilgan, boy-boyashachiligi ichiga kirgan, ağa podshoh shunda ham bir dunyoviy jihatdan hisoblagan vaqtida davlati bo'lsa gullangan bir davr. Yani iqtisodiy rivojlangan, madaniyatini taraqqiy qildirgan vaqt. Lekin bular gerçi iqtisodini taraqqiy qildirgan bilan, o'zini kuchlantirgan bilan, lekin Xudoga nisbatan bilimsizlik, Xudodan yiroq, butga cho'qinib, butparast qilgan shunday bir davrlarda İlyas payg'ambar o'tirg'i chiqib, haqiqiy Xudoning Yahve Parvardigar Xudo ekanligini namoyon qilgan kishi dal İlyas payg'ambar. Bu İlyas payg'ambarga oid qismlarni biz birinchi podshohlarniki qismlarda ham ko'ra olamiz. Hem yangi ahdidimi İlyas payg'ambarga oid uning ishlariga nisbatan qilgan so'zlarmi bor. Şuna o'xshash, ya'ni shundaq qarong'ulik ichida bir nur chiqqan o'xshash, ya'ni hozir Yahyo payg'ambarmi nurg'un kishilar, ya'ni bu Yahyo payg'ambarni biz shu ko'na ahdi bilan, ya'ni Malaki payg'ambardan keyin 400 yildan keyin o'tira chiqqan payg'ambarlar, Yahyo payg'ambarda orliqda 400 yil hech qanday bular Xudoning so'zidan, ya'ni bular surgunlikda chechilib ketgan mushna vaqtlarda bular o'tirsida hech qanday bir payg'ambar chiqmagan deganga o'xshash. Ana shu 400 yildan keyin kelgan kishi shu Yahyo payg'ambar. Ana shuningga o'xshash bu İlyas payg'ambar model ular qarong'ulik ichida Xudoning so'zidan yiroq holatda butparastlikda shunday yashayotgan vaqtda İlyas payg'ambar chiqib haqiqiy Xudo guvohlik bergan, Xudoning ulug'ligini, haqiqiy Xudoning kimligini namoyon qilgan kishi İlyas payg'ambar bo'lgan bo'lg'achqa Yahyo payg'ambarni ko'rib, bularning degan so'zi sen İlyas payg'ambarmisan degan. Shu vaqtda Yahyo payg'ambar ularga bergan javob bo'lsa, yo'q, men İlyas payg'ambar emasman deb javob bergan. Ham ular undaq bo'lsa, Musa payg'ambar oldin aytgan payg'ambarmisan deb turib, yerda qonun sharhidiki shu 18-bob 15-oyatdan 18-oyatlargacha bo'lgan mazmunlar orqali Musa payg'ambarning oldin ola bishorat bergan shu payg'ambar Musa degan vaqtida bu Yahyo payg'ambarmi bu yerda yo'q deb rad qilgan. Endi biz bu mazmunlar orqali biz nimani ko'ra olamiz desak, Yahyo payg'ambar o'zining Xudoning uni nimaga avatganligini, nemishqa guvohlik berganligini, o'zining hozir kishilar orasida qanday xizmat qilish, ya'ni Xudoga bo'lgan shu qadar sadoqatmanlik bilan faqat va faqat Xudoning xizmatini sadoqatmanlik bilan o'rindashga markazlashtirganligini ko'ra olamiz. Buningdagi shu kamtarlik bilan qilgan shu xizmatini ham biz bu yerda Yahyo payg'ambarning shu xislatini biz ko'ra olamiz. Ya'ni biz bu mazmun orqali biz oldingi qatim degan vaqtimizda Xudoning oldidagi o'zimizning kimligimizni tunishimiz nihoyatda muhim deb o'tir qo'ygan edik. Yahyo payg'ambarmi Xudoning oldida o'zining kimligini, ham kishilarning oldida bo'lsin, Xudoning uni nimaga avatganligini bo'lsin, tunishining, Xudoning uning ustidagi, hayot ustidagi amalga oshirmoqchi bo'lgan irodasining nimaligi bo'lgan cho'nqur tunishi bilan, kamtarlik bilan faqat va faqat shu xizmatdan qolganini ko'ra olamiz. Ya'ni bu Xudoning oldidagi o'zimizni tunish, Xudoning ustimizga irodasini tunish degan mazmunlarni biz mush birinchi bob kirgandan boshlab izchillab keldik. Ya'ni butkul mavjudot Ayso Masih uchun mavjudligini, ya'ni kalom uchun mavjud ekanligini, butkul mavjudotning uni orqali yaratilganligini deyish orqali biz degan edik. Ham vaqti soat kelganda Xudo tarafidan avatilgan kishi, guvohlik berguchi deb turib, Yahyo payg'ambarga oid mazmunni biroz buni o'tirib qo'ygan edik. O'zimizning Xudo oldidagi kimligimizni, Xudoning bizni nima chaqirilganligini, bizning hayotimiz orqali amalga oshirmoqchi bo'lgan ishlarning nima ekanligini biz tunishimiz kerak, ya'ni muhimligini biz izchillab kelgan edik. Endi bu Yahyo payg'ambarning guvohlari orqali Yahyo payg'ambar izchil Ayso Masihga, ya'ni kishilarning Ayso Masihni, ya'ni haqiqiy nurni tonish uchun, tonalish uchun guvohlik berguchi deb turib avatgan deb Xudoning mushu xizmatiga sadoqati bilan izchil guvohlik berganligini biz ko'ra olamiz. Biz qarasak, bizmi hozir izchil Yahyo payg'ambarga o'xshashlam Ayso Masihga guvohlik berguchilarmiz. Biz hammamiz hozir Xudo tarafidan chaqirilib, Ayso Masihni tunib, Ayso Masihni Rabbim deb qabul qilib, Ayso Masihning qilgan xizmatlarini, bizning uchun amalga oshirgan, tamomlagan ishlarni biz uning qabul qilib ishlash bilan e'tiqod qilgan bizlar ham bizni yer yuzida ham kishilarga Ayso Masihni tunish uchun, Ayso Masihni qabul qilish uchun guvohlik berishga ham
chaqırılğanları bizmi hem şundaq guwahçıları dep hesaplasak, qarasak boldu. Bizmi şundaq Yahya payg'ambarga o'xshash kishilarni izchil shu Xudoni, ya'ni Xudoning avatgan qo'zisini, Xudoning kishilar uchun hozirlagan qo'zisining, qutquzuvchisining kim ekanligini ham shundaqla bu qutquzuvchi Masihning bo'lsa, nima ishlar qilganligini bizmi ham Yahya payg'ambarga o'xshash to'xtamay jakarlaydigan shu xizmat bo'lsa, har bir e'tiqodchi, har bir Rabbni Masih deb qabul qiluvchilarning ustidagi bir xizmat qilmoqchi bo'lgan Xudoning xizmatimiz ekanligini ham biz anqirishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni eng muhimi bizning bir guvohchi Aysa Masihning kimligiga guvoh bergan shu guvohchi ekanligimizni cho'nqur tunishimizga anqirishimiz to'g'ri keldi. Qisqasi Yahya payg'ambar shundaq ya'ni barcha kishilar uni olqishlab, barcha kishilar uni izlab kelgan vaqtlarda mag'rurlanmasdan, o'zini yo'qotib qo'ymasdan, o'zining Xudo oldida kimligini yo'qotib qo'ymasdan, o'zi mag'rurlanib, ya'ni takabburlashib ketmasdan, balki o'zining faqat va faqat shu o'zidan keyin kelguchiga bo'lgan guvohchi ekanligini jakarlığının guvohlik berganligini biz ko'ra olamiz. Chunki Yohanna bayon qilgan qo'shiqlar qaraydigan bo'lsak, Yahya payg'ambarga aytmazmalar yana uchraydi. Masalan, keyin bo'lsa, Yahya payg'ambarning shogirdlari kelib, ya'ni o'zingiz bu odam mendan ulug' deb guvohlik bergan kishi hozir boshqalarni cho'mildiryapti, hamda hammamiz bizdan qochib uni yana ketyapti deb shuna degan vaqtda, ya'ni hozir Yahya payg'ambarning oldiga barcha Yahudiyadan va Iordan sharq taraflaridan kelib, hamma odam kelib Yahya payg'ambarni izlab, suv cho'mdirishni qabul qilgan emas, qabul qilish uchun kelib izlagan emas, lekin endi shu vaqtlarda Hazrat Aysoga guvohlik bergandan keyin barcha kishilar Hazrat Aysoga kelib, Hazrat Aysodan Xudoning so'zini, ta'limlarini anglab, barcha kishilar Hazrat Aysoni izlagan emas. Xush xabar qismlarida buningga aytmas sizlar bilasizlar. Shuning o'xshash barcha kishilar Hazrat Aysoni izlagan vaqtida Yahya payg'ambar bo'lsa, nima deydi desa, men faqat yo'l hozirlovchi, ya'ni qiz cho'qim o'zi bilan to'y qilgan yigitga mansub bo'ldi, qo'ldash bo'lsa yigitning tayyorligini qildi deb turib, o'zini bo'lsa qo'ldashga, ya'ni tayyorlik qiluvchiga, haqiqiy yigit, ya'ni haqiqiy bu ishlarning bu hozir vujudga chiqmoqchi bo'lgan bu ishlarning, ya'ni bu ishlarning bosh personaji, bosh rolchisining bo'lsa Hazrat Ayso ekanligini e'tirof qilib turib, deb turib, o'zini shunala endi bo'lsa yigitning shuhrati o'sishi kerak, meni bo'lsa tuvalish kerak deb turib, o'zini nihoyatda aniq tunigan, Xudoning uning topshirgan xizmatini nihoyatda aniq tunigan kishi medal Yahya payg'ambar. Bu bizga nihoyatda ko'p bir ulgularni qoldirdi. Chunki biz mayli e'tiqodchilik hayotimiz bo'lsin, mayli kunlik turmushimiz bo'lsin, kishilar bizni voy deyishini, bu insonlardagi bir tabiatda, insonlarning o'zini voy deyishini, o'zini ko'k ko'tarishini, hurmatlashini, ustun ko'rishini, bu degan ustun ko'rishidan xudini yo'qotadiganlar nihoyat ko'p. Shuningga o'xshash ba'zilar bo'lsa, hatto shu Xudoning xizmatini qildim deb turib, sizlarmi balkim uchrashinglar mumkin. Xudoning xizmati, Xudoning so'zi deb turib, o'zlarining so'zlarini qildiganlar nihoyat ko'p. Xudoning so'zini emas, o'zlarining so'zlarini, o'zlarining shu ko'rgan, anglaganlarini ham so'zlaydigan. Xudoning so'ziga markazlashtirmay, muqaddas kitobga markazlashtirmay, o'zlarining tushunchasi, o'zlarining his tuyg'ulari, o'zlarining shuna tajriba savoqlarini so'zlaydiganlar nihoyat ko'p. Shuningga o'xshash ham shunaqla Xudoning xizmatini qilman deb turib, Xudo uningga evatgan odamlarni bo'lsa, Xudo ularga evatgan odamlarni mehr muhabbati bilan, Xudo so'ygan shu mehr muhabbati bilan suyib turib, ularga haqiqatan Xudoning so'zini o'rgatmasdan, balki ularni tutish uchun, ularni o'zlarining odami qilish uchun, ya'ni Rabbning shogirdi emas, balki o'zlarining shogirdi qilish uchun, o'zining gapidan chiqmaslik uchun, o'zlarining nima desa shuni qilish uchun, ularni tutish uchun, ularni aytdi, ya'ni dunyoning odamlarning usullari bilan cheklab turgan shuna odamlarmi ko'p, ya'ni har xil ariyansiz odamlar uchraydi demakchi-da. Shuningga o'xshash bizmi faqat shu Xudoning so'zini jakarlovchi Ayso Masihga faqat guvohlik berguchi ekanligimizni, o'zimizning kim ekanligimizni har vaqt Xudo oldida dangsalib, kuzatib, o'zimizning kim ekanligini, Xudoning meni nimaga avatdi, kimlarga qanday qilishga avatdi deganlarni aniq tunib turib, ham shundaqla o'zimizning Xudo oldidagi, Xudoning ustimizdagi irodasini tunish va shu irodasi yo'lida har vaqt kamtarlik bilan Xudoning shu yetakchilar mangishning naqadar muhimligini
Шуңа Худаның хизметінің нем ekanligini bizning bo'lsa faqat va faqat Xudoning bir chaqiri ekanligimizni bilishning naqadar muhimligimizni bilib olamiz. Ya'ni biz podshohlik kinolarini ko'rsakmi, podshohning oldida doim chaqirlar qo'l qo'shtirib saqlab turdi emasmi? Nima qanday bir eg'izga qismi shuni ijro qildilar dal ostidagi vazir vazirlar emasmi? Shuning o'xshash biz bo'lsak dal shundaq Xudoning eg'izidan chiqqan shu so'zlarni bajo keltiruvchi biz faqat ijro qiluvchilari. Shunaq bir xizmatkorlar, vazir vazirlar degan o'sha shunaq bir o'zimizning qanday bir Xudoning xizmatkori ekanligimizni tunishmi? Bu nihoyatda muhim demakchi. Xo'sh qarindoshlar, oldida bu ushaq so'zlab ketdik. Mazmunimizga kelsak, ammo bu yerda Yahyo payg'ambar Hazrat Isoning o'ziga qarab kelayotganligini ko'rib, ya'ni Yahyo payg'ambarning guvohligining mohiyati bu yerda chiqadi. Biz qaraydiğimizda 1-29 ayet hazır okuğunumuz. Yahya peygamber Hazret İsa'nı görüp diyen sözü bolsa, "Mana bu bütkül dünyadaki insanların günahından azat kılınış için hazırlangan Xudanın qo'zisidir" deb turib, mohiyati, ya'ni buningga Yahya peygamberga Xudoning topshirgan shu guvohligining mohiyatini bu mushu qurda nihoyat aniq aks ettirib berdi. Ya'ni Yahya peygamberning guvohlik bergani bo'lsa, mana shu kishi, ya'ni Hazret İsa bo'lsa, bütkül insanların gunohidan azat kılınış için hazırlangan Xudoning qo'zisidir deb turib, shuna guvohlik berganligini Yahya payg'ambar shuna o'tirib qo'ydi. Endi bugungi mazmun, ya'ni 29-oyatdan 34-oyatgacha bo'lgan mazmunda asosan 3 mazmunni ko'ra olamiz. Ya'ni birinchisi bo'lsa, bayam deganga o'xshash 29-oyatdagi Yahya payg'ambarning guvohligining mohiyati. Ikkinchisi bo'lsa, Yahya payg'ambarning, ya'ni suv cho'mildirishi, ya'ni Yahyo payg'ambarning kishilarni suv cho'mildirishi nima uchun ekanligini oshkorlab bergan bir mazmun bor. Endi uchinchisi bo'lsa, Xudoning Yahyo payg'ambarga degan so'zi orqali, ya'ni shu bishorat orqali Hazrat Isoning kim ekanligini bilib olganlikka oid mazmun. Ya'ni Xudoning Yahyo payg'ambarga degan Hazrat Iso haqidagi bishorati anga shu bo'lakda deb chiqadi. Shuni o'xshash biz birdan-birdan ko'rib o'tsak, birinchisi bo'lsa Yahyo payg'ambarning guvohligining mohiyati bo'lsa, mana bu shu kishidir deb turib, ya'ni Yahya payg'ambar izchil jakarlagan. Biz bayam dedik, ya'ni 1-bob 15-oyat dedik, ya'ni mendan keyin kelguchi mendan ulug'. U men tug'ilishtirib burun mavjud bo'lgan kishi degan o'sha, ya'ni Iso Masihni ta'riflab turib nurg'un guvohlik bergan emasmi? Endi Iso Masih uning qarab kelayotganligini ko'rgan vaqtida Yahya payg'ambar mana bu shu kishidir. Ya'ni bütkül dünyadaki insanların gunohidan azat kılınış için hazırlangan Xudoning qo'zisidir deb turib guvohlik berdi. Ya'ni bütkül dünyadaki insanların yoritadigan nurdur deb 1-bobda biz ko'rib o'tgan. 1-bob 9-oyatda bütkül inson yoritadigan nurdur deb ko'rib o'tgan emasmi? Shunga o'xshash Yahya payg'ambar mana bu bütkül dünyadaki insanların gunohidan azat kılınış için hazırlangan Xudoning qo'zisidir deb turib, Yahya payg'ambarning guvohligining mohiyatini bu yerda aytib beryapti. Endi biz Yahya payg'ambar degan so'ziga qarasak, ya'ni hazırlangan Xudoning qo'zisidir. Nima uchun? Bütkül dünyadagi insonlarning gunohidan azat kılınış uchun degan mushu mazmunni biz inchiqlik bilan ko'rib chiqishimizga to'g'ri keldi. Endi bu yerda nima uchun Iso Masihni Xudoning qo'zisiga o'xshatdi degan vaqtimizda, bumi Yeshaya payg'ambar qismida Iso Masihni, ya'ni kelmoqchi bo'lgan shu qutqizuvchini Xudoning qo'zisiga o'xshatib turib bishorat qilgan mazmunlar bor. Masalan, Yeshaya payg'ambar 53-bobni biz to'liq bir bobni shuna o'qib chiqadigan bo'lsak, shuna aniq tasvirlaydi. Ya'ni shu 53-bob 7-oyatda bo'lsa, shu qutqizuvchisining, ya'ni bizning barliq azoblarimiz, gunohlarimiz uning yuklanganligiga oid mazmunlar oldida bor. Shunga o'xshash 53-bob 7-oyat bo'lsa, u zulmga uchirdi, azob oqibat chekdi, lekin u hech qanday zuvan surmadi. U xuddi bo'g'izlashga elib mengilgan qo'zidek, xuddi yung qirqig'uchining oldida yotgan qo'ydek hech qanday zuvan surmadi deb turib, shu qutqizuvchining, Xudo avatgan shu xizmatkori qutqizuvchi Masihning shunday qo'ziga o'xshash o'xshatib turib bishorat qilgan mazmun dal shu Yeshaya payg'ambar qismida bor. Ham bu qutqizuvchi qo'zining bütkül insonlarning gunohi uchun gunohini, azoblarini ustiga oladigan shu kishiga oid shunday mazmunlar, bishoratlar dal shu 53-bob Yeshaya payg'ambarning 53-bobniki bir butun bobni ko'rib chiqsanglar, shu qutqizuvchi qo'ziga oid, ya'ni gunohlardan azod qiladigan, ya'ni bu azod qilishni qanday azod qilishgan o'rtada shu barliq kishilarning gunohini o'z ustiga olib, ularning la'natlarini,
azoblarini, itoatsizliklarni ustiga elib, shularning gunohlari uchun, ularning badali uchun azob chekadigan shu qutqizuvchi qo'zisi deganga oid tasvirlangan mazmun dal shu Yeshaya payg'ambar qismida bor. Shunga bu yerda Yahyo payg'ambar dal shu Yeshaya payg'ambar degan shu oldin Alloh bishorat bergan shu qo'zisi, ya'ni qutqizuvchisi dal shu deb turib, Isa Masihni dal shu Yeshaya payg'ambar oldin aytgan bishoratlarda oldin aytilgan shu kamachi bo'lgan Xudoning avatgan qo'zisi, xizmatkori dal shu deb turib guvohlik berganini biz ko'ra olamiz. O'zinimi ilqi parisilar bo'lsin, kelib undan so'ragan vaqtida o'zi to'g'risida degan vaqtida sen kimsan degan vaqtida Yahyo payg'ambar o'zini ham Yeshaya payg'ambar burun aytgan Xudo avatadigan qutqizuvchi kelishini ilgari cho'ldi. Ya Rabbimizning kelishi tuz yo'l tayyorlanglar deb to'laydan kishi men turman deb turib o'zini dal shu Yeshaya payg'ambar qismida oldin aytilgan shu yo'l tayyorlag'ich ekanligini Yeshaya payg'ambar qismidan oldin elib turib ularga ko'rsatganiga o'xshash endi qutqizuvchi Masihni dal shu Yeshaya payg'ambar qismida oldin bishorat bergan shu so'zlar Xudoning so'zi orqali shu so'zining bugun mana bu hozir ko'z oldida amalga oshirilib kelgan shu kishi, mana shu kishini deb turib shu Xudoning so'zining hozir mishada amalga oshirilganligini aniq deb turib guvohlik berayotganligini biz bu yerda ko'ra olamiz. Shunga bu yerda butkul dunyodagi insonlarning gunohidan ozod qilinish uchun hozirlangan Xudoning qo'zisidir deb bu yerda aniq bu yerda o'zining guvohlik bergan kishining o'z yo'l tayyorlagan kishining dal shu kishi ekanligiga guvohlik berayotganligini biz ko'ra olamiz. Ham shunday bu yerda bir so'z bor, hozirlangan Xudoning qo'zisidir. Ya'ni bu butunlay Xudo tarafidan, hammasi Xudo tarafidan, Xudoning plani, Xudoning to'liq huquq tarafidan o'rlashtirilgan ish ekanligini ham Yahyo payg'ambar guvohlik berayotganligini ko'ra olamiz. Masalan, hozirlangan Xudoning qo'zisi deganimiz, bu hozirlangan deganimiz Xudo tarafidan o'rlashtirilgan, Xudo o'zi tayyorlagan, Xudo o'zi avatgan. Ya'ni bizni gunohdan ozod qilish uchun Xudo o'zi hozirlagan, Xudo avatgan, Xudo tayyorlagan deb tushunalamiz endi qilib, chunki hozirlangan Xudoning qo'zisidir. Hazrat Isa bo'lsa hozirlandi. Shu Xudoning shu xizmati uchun, shu xizmatini tamomlash uchun hozirlanib keldi emasmi, oramizga keldi. Shuning uchun Yahyo payg'ambar guvohlik bergan vaqtida mana bu hozirlangan, ya'ni butkul insonlarning gunohidan ozod qilinish uchun hozirlangan Xudoning qo'zisidir. Xudo hozirlagan, Xudo avatgan, Xudo shu irodasini amalga oshirmoqchi bo'lgan, ya'ni Yeshaya payg'ambarda oldin ola aytgan shu Xudoning irodasi, shu planini amalga oshirish uchun hozirlanib kelgan shu kishi dal mushu kishidir deb turib, bishorat berayotganligini biz ko'ra olamiz. Biz cho'qim keyin Yeshaya payg'ambar qismini biz o'rganib o'taylik, chunki Yeshaya payg'ambar qismida nihoyat muhim mazmunlar bor. Bu yangi ahdida nihoyat ko'p ta'kidlangan qism dal mushu Yeshaya payg'ambar qismi. Nurg'un guvohliklar Yeshaya payg'ambar qismida berilgan bo'lg'achqa, Xudoning qilmoqchi bo'lgan ishlari, irodasi, yer yuzida amalga oshirmoqchi bo'lgan ishlari, barliq bishoratlari, qutqizuvchi orqali qanday ishlarni amalga oshirmoqchi bo'lgan mazmunlar hammasi Yeshaya payg'ambar qismida bor. Qisqasi dal shunday Yahyo payg'ambar dal shu Yeshaya payg'ambar qismidagi Yeshaya payg'ambar orqali Xudoning oldin ola jakarlagan, amalga oshirmoqchi bo'lgan shu ishlarni amalga oshirish uchun hozirlanib kelgan kishi dal shu deb turib Hazrat Isoga guvohlik berganligini ko'ra olamiz. Endi buni qo'zini biz bayonladik albatta. Yeshaya payg'ambarda Xudoning hozirlagan qo'zisi deb turib Isa Masihni qo'ziga o'xshatib turib bishorat bergan mazmunlar bor dedik emasmi? Endi bu qo'ziga oid mazmunlar balkim biz olam yoritilishida bu nurg'un qatim uchirgan. Masalan, biz bayonladik, Xudo tarafidan o'rlashtirilgan, Xudo tayyorlagan, oramizga avatgan, ya'ni insonlarning gunohidan ozod qilinish uchun Xudo hozirlab avatgan qo'zisi degan vaqtimizda biz balkim sizlarning esinglarga aniq keladigan mazmun olam yaratilish, ya'ni 22-bobdagi Ibrohim payg'ambar, ya'ni o'g'li Ishoqni Xudoga shuna qurbonlik qilishga vaqtida qurbonlik qilish uchun o'ldirmoqchi bo'lgan shu vaqtda Xudo deydi, qo'lingni tar deb degan vaqtida atrofida uning bir mungizidan ilinib qolgan qo'shqarni ko'rib turib, ya'ni Xudo o'zi tayyorladi, Xudo o'zi ta'minladi degan Yahva Yira degan o'sha shunday atalg'ularni biz uchratgan edik. Shuningga o'xshash shu yerdami, ya'ni Xudo o'zi tayyorlagan qo'zisi degan o'xshash mazmunlarmi shunday mazmunlarni bizga aslimizga, esimizga oldirishi mumkin. Endi bu yerda bizning uchun
bizning uchun qurbonlik beradigan, qurbonlik bo'ladigan degan Xudoning oldida bizning uchun fidokorlik bilan qonini oqizadigan degan oyat mazmunlarni biz bu orqali ko'ra olamiz. Ham shundan sizlar bizning kitobimizdan bor Misrdan chiqish 12-bob qaraydigan bo'lsak o'tib ketish yeydi, ya'ni o'tib ketish kechisining qo'zisi degan oyat mazmunlar bor. Shu vaqtda Isroillarni, ya'ni Xudo o'zining xalqini nima orqali qutqizib qolgan desa, dal shu qo'zining qini orqali qutqizib qolgan emasmi? Ya'ni Isroillar bo'lsa qurbonlik qo'zini, ya'ni qo'zini qurbonlik qilib, uning qinini ishik keshaklarga shuna surkigandan keyin Xudo ulardan o'tib ketib, ularni jazolamasdan, balki Misrliklarni jazolagan emasmi? Shunga o'xshash endi bu qo'zaga oid mazmunlarni biz ko'rsak, bizga esimizga keltirgan shunday gunoh bilan, ya'ni Xudoning oldiga akildigan gunohlardan ozod qildigan, gunohlarimizning kaforat keltirgan oid mazmunlarni biz ko'z oldimizga keltira olamiz. Hozir biz mencha sizlar shunday mazmunlarni esinglarga keltira oladigan holat kelib bo'ldinglar deb o'ylayman. Shuning uchun shundaylarni ta'kidlab o'taylik. Endi ikkinchi mazmun bo'lsa, Yahyo payg'ambarning degan ikkinchi mazmun bo'lsa, men sizlarga tilga olgan Aşu kişi dal mushu kishidir degan o'xshash mazmun bor. Ya'ni 30-oyat qaraydigan bo'lsak, 1-bob 30-oyatda men sizlarga mendan keyin kelguchi mendan ulug'dir. Chunki u men tug'ilishdan burun mavjud edi degan edim. Mana bu dal men tilga olgan ashu kishidir degan mazmun. Ya'ni bu 30-oyatdagi mazmun 1-bob 15-oyatda tekrarlangan. Ya'ni Yahyo payg'ambarning asosiy guvohligining bo'lsa, shu Hazrat Isoning qanday ulug' ishlarni vujudga keltirgan birisi ekanligini, ham uning bo'lsa mangulik ichidagi bir ekanligini, bu xudoligini yo'rtib bergan guvohlik emasmi? Dal shunga o'xshash bu yerda Yahyo payg'ambar shu guvohligini ta'kidlab turib, ya'ni mangulik mavjudlik ichidagi, ya'ni shu ulug' ishlarni, Xudoning ana shu ulug'var, ya'ni Yeshay payg'ambar qismida ta'kidlagan shu amalga oshirmoqchi bo'lgan shu ulug'var ishlarni ijro qilguvchi, shu ulug'var ishlarni amalga oshirguvchi mendan ulug' bo'lgan dal shu mushu kishidir. Men tilga olgan, men sizlarga guvohlik bergan shu ulug' kishi mushu kishidir deb turib deganligini biz ko'rib olamiz. Endi 31-oyat bo'lsa, men burun uning kimligini bilmasammi, bu qutqizuvchi Isroillarga ayon bo'lsin deb sizlarni suvga cho'mildirgili keldim degan mazmun. Biz qaraydigan bo'lsak, bab mush Yahyo payg'ambarning, ya'ni vaqti soat kelganda 6-oyatda vaqti soat kelganda bir odam Xudo tarafidan maydonga keldi. Ya'ni haqiqiy nurga ishonish uchun guvohlik berish uchun keldi deb turib Yahyo payg'ambarning kelish maqsadi degan emas, ya'ni haqiqiy nurga ishonish uchun guvohlik berish uchun. Shunga bu yerda Yahyo payg'ambar men shu guvohlik bergan, men degan, men tilga olgan, men jakarlagan shu kishi mushu kishidir deb turib Iso Masih qartib deb turib, endi men burun uning kimligini bilmasammi, ya'ni Hazreti Iso ekanligini bilmagan, lekin arasida mushlarning arasida dal shu Xudo avatgan qutqizuvchisi, dal shu ulug' qutqizuvchining ularning arasida namoyon bo'lganligini bilguchi Yahyo payg'ambar edi. Ammo uning shu Hazreti Iso ekanligini burun bilmaganligini, ya'ni kimligini, Hazreti Isomi yoki boshqa birimi buni bilmaganligini. Lekin hozir bu kishining dal shu Xudo uningga degan Yahyoga aytgan, Yahyoga oldin ola bishorat bergan shu qutqizuvchiga guvohlik ber deb turib Yahyo payg'ambarni avatgan emasmi Xudo? Dal shu Xudo avatgan, o'zi guvohlik berayotgan shu kishining bo'lsa, dal Hazrat Iso ekanligini ko'rganligi uchun, bilganligi uchun hozir shaksiz shu Xudo o'zi degan Xudoning o'g'li ekanligiga guvohlik berman deb turib davatmamdi. Shuningga o'xshash, endi Yahyo payg'ambar qanday qilib Hazrat Isoning dal shu Xudo uningga bishorat bergan qutqizuvchi Masih ekanligini bilgan desak, ya'ni Yahyo payg'ambar burun Xudodan olgan bishorat bo'yicha, Xudo uningga tushuntirishi bo'yicha shunday bir qutqizuvchining orasida bor ekanligini, Yahyo payg'ambarning bo'lsa uningga guvohlik berganligini oldin ola aytgan Xudo. Ham shundaylar Yahyo payg'ambar bo'lsa Xudoning shu so'zi bo'yicha, Xudoning shu avatgan so'zi bo'yicha izchil kishilarni suvga cho'mildirgan. Ham shundaylar izchil jakarlagan qutqizuvchi Masih keladi, ya'ni Xudo avatadigan biri keladi, shuning uchun o'zinglarni tayyor qilinglar deb turib, shu jakarlab turib faqat suvga cho'mildirgan. Xudoning so'zi bo'yicha itoat qilib. Lekin shu Xudo degan, Xudo shu Yahyo payg'ambarga bishorat bergan kishining Hazrati Iso ekanligini bu bilmaganda shu vaqtda. Endi qanday bilgan Hazrati Iso ekanligini degan vaqtida suvga cho'mildirish orqali bilganligini bu yerda deydi. Ya'ni qutqizuvchi İsraillarga ayon bo'lsin deb sizlarni suvga cho'mildirib keldim deb. Bu yerda suvga cho'mildirish murosimi, ya'ni Yahyo payg'ambarning
kishilarni suga cho'mildirishdagi maqsadi bo'lsa, shu Xudo degan, Xudo Yahyo payg'ambarga oldin aytgan shu qutqizuvchi Masihning namoyon bo'lishi uchun, ya'ni kimligini, orasida kimligini bilish uchun. Shu nurg'un kishilarni suga cho'mildirish orqali Xudoning shu avatmoqchi bo'lgan shu qutqizuvchisining zoti qaysi odam ekanligini konkret qilib bilish uchun suga cho'mildirish xizmatini qilganligini bu yerda yo'rt beratganligini ko'ra olamiz. Chunki bu yerda deydi, Xudo, ya'ni Xudo Yahyo payg'ambarga nima degan desa, oldin ola bishorat berib nima degan desa, ya'ni Xudo Yahyo payg'ambarni qutqizuvchi uchun guvohlik berishga avatgan emasmi? Shu avatishdan burun Yahyo payg'ambarga Xudoning ruhining kaptari altida dal shu avatmoqchi bo'lgan shu kishining ustiga tushadiganligini Xudo oldin ola bishorat bergan. Yahyo payg'ambar xizmatini boshlashda, shu boshlagan vaqtida Xudo oldin ola Yahyo payg'ambarga shu Xudoning ruhining kaptari altida o'zi suga cho'mildirayotgan kishilar orasidan biriga tushadiganligini oldin ola aytgan. Ham shunday shu Xudoning ruhining kaptari altida tushgan shu kishi bo'lsa, dal shu Xudoning avatmoqchi bo'lgan qutqizuvchi Masih ekanligini biladiganligini. Ya'ni Yahyo payg'ambarning kishilarni suga cho'mildirish orqali orasidan bir kishiga Xudoning ruhi kaptari altida tushgan vaqtida dal shu kishi bo'lsa, Xudo avatgan shu qutqizuvchisi. Ya'ni Yahyo payg'ambardan keyin kelguchi kishilarni Xudoning ruhiga cho'mildirgich ekanligini bilalaysan deb turib, Xudo oldin ola Yahyo payg'ambarni shu xizmatiga avatganda shu bishoratni oldin berganligini. Shunga Yahyo payg'ambarning Xudoning shu so'zi bo'yicha kishilarga shu qutqizuvchi Masih to'g'risida jakarlab turib, ularning qalblarini hozirlash uchun jakarlab turib, ularni tavba qilishga jakarlab turib, ham shunday kishilarni bir tarafdan suga cho'mildirganligini, suga cho'mildirish xizmatini qilishdagi maqsadining Yahyo payg'ambarning dal shu Xudo avatgan shu kishining kim ekanligini konkret holatda zoti qaysi odam ekanligini bilish uchun suga cho'mildirganligini bu yerda biz ko'rib olamiz. Ya'ni buningga oid suga cho'mildirishga oid mazmunni biz dal oldingi bilayotgan mazmunni yana biz qayta ko'rish orqali, yana bir nuqtadan ko'rish orqali buning guvohligining ma'nosini nima ekanligini biz ham ko'ra olamiz. Masalan, oldingi soatli darsda 1-26 qaraydigan bo'lsak, Parsiyaga kelib Yahyo payg'ambarga, "Amsiz sen qutqizuvchim bo'lmasang, Ilyosmi bo'lmasang, sen yoki payg'ambarlar aytgan, Musa payg'ambar aytgan shu payg'ambarim bo'lmasang, nima kishilarni suga cho'mildirsan?" degan vaqtida Yahyo payg'ambar, "Men kishilarni suga cho'mildirman, lekin aranglarda sizlar tanımaydigan biri bor. Mendan keyin kelguchi bo'lib, men hatto uning oyog'ining yiplarini yeyishga loyiq emasman" deb turib, bu yerda men suga cho'mildirish orqali aramizda sizlar tanımaydigan shunday bir ulug' birisi bor. Shu namoyon bo'lsin uchun men suga cho'mildiryapman degan o'sha bir javobiningmi bu orqali biz ham ko'ra olamiz. Ya'ni qisqasi Yahyo payg'ambar kishilarni suga cho'mildirish orqali shu qutqizuvchining kimligini, shu qutqizuvchining Isroillarga, ya'ni xalqqa namoyon bo'lishi uchun suga cho'mildirganligini biz ham ko'rib olamiz. Ya'ni Yahyo payg'ambarning barliq qilgan ishlari, ya'ni uning kishilarni suga cho'mildirishi bo'lsin va yoki jakarlab turib, ularni tavba qilishga jakarlab, ular Xudoning yo'liga qaytinglar deb turib, qutqizuvchining kelishi uchun tuz yo'l hozirlanglar deb turib jakarlagan so'zlari bo'lsin, barliq hammasining dal shu Xudoning so'zlariga, Xudoning bishoratiga, Xudoning uningga topshirgan shu vazifasi, ya'ni xizmatiga asoslanib turib qilgan ishlari ekanligini biz bu orqali ko'rib olamiz. Endi eng oxirisida bo'lsa, men uning qutqizuvchi Masih ekanligini bilmagan edim, biroq Xudo shuna deganligi uchun mana men uning ustiga Xudoning ruhining kaptari altida tushganligini ko'rdim deydi. Ya'ni Yahyo payg'ambar, men ko'rdim, shu Xudoning bishoratining uning ustida namoyon bo'lganligini ko'rdim. Chunki Xudo menga ko'rsan degan edi deb turib, dal bayam degan o'xshash Xudoning so'ziga asoslanib turib, qutqizuvchining kim ekanligini bilganligini. Ham shundaqla Xudoning uning degan shu so'zining namoyon bo'lganligi uchun Xudoning shu avatmoqchi bo'lgan kishining cheksiz bu odamligiga shu guvohlik berayotganligini, ya'ni guvohlik beraman deb turib, davomli guvohlik berganligini, bu yerda davatganligini biz ko'rib olamiz. Ya'ni Yahyo payg'ambar Xudoning so'zi orqali, ya'ni Xudo oldin ola Yahyo payg'ambarga so'zi orqali kim ekanligini, ya'ni Xudo hozirlagan, Xudo avatmoqchi bo'lgan shu qutqizuvchining
kim ekanligini bilib oladigan belge bo'lsa, shu Xudoning ro'yining kaptar altida osmondan tushib uning ustiga qo'ndiganligini oldin ola deginiga o'xshash, dal shu Xudoning so'zlarining, Xudo oldin bishorat bergan belgilarining, so'zlarining Hazrat Ayso ustida namoyon bo'lganligini ko'rib turib, endi Hazrat Aysoga bo'lgan guvohligi bo'lsa, inniq holatda, endi o'zi ko'rganligi uchun, ya'ni Xudoning so'zining uning ustida namoyon bo'lganligini, ya'ni amalga oshirilganligini, Xudo oldin bergan shu belgilarning Hazrat Aysoning ustida amalga oshirilganligini ko'rib turib, Hazrat Aysoga qartib turib, inniq holatda mana bu Xudoning o'g'lidir, shaksiz Xudoning o'g'lidir deb turib guvohligi inniq va qat'iy bo'lganligini biz ko'ra olamiz. Masalan, biz faqat anglab Xudoning so'zlarini bo'lsin, mayli ta'limlari bo'lsin, mayli boshqalar orqali anglag'anlarimiz faqat bizning qalbimiz bilim bo'lib qoldi emasmi? Lekin bu bizning hayotimizda, bizning kunlik turmushlarimizda Xudoning so'zi bilan biz shu ishlarni qilgan vaqtimizda namoyon bo'lgan vaqtida, Xudoning so'zi bilan shu ishni qilgan vaqtimizda u ishlar orqali namoyon bo'lgan Xudoning kuch qudrati bo'lsin, Xudoning so'zlarining bo'lsin, va'dalarining bo'lsin, shuni qanday amalga oshirilganligini biz ko'rgan vaqtimizda Xudo bo'lgan guvohligimiz qat'iylashadi bizning. Ya'ni Xudoga bo'lgan ishonchimiz qat'iy holatda, tavranmas holatda shunday bir mustahkamlashadi deymizmi? Shuning uchun biz bu orqali bugungi bu so'zlar orqali nimani ko'ra olamiz? Yahyo payg'ambarmi burun garchi Ayso Masih ekanligini, ya'ni Xudo aytmoqchi qutqizuvchining keldiganligini bilgan, Yahyo payg'ambarni Xudo avatgan. Men qutqizuvchimni evatman, sen berib guvohlik bersan, yo'l hozirlaysan deb turib Yahyo payg'ambarni Xudo oldin evatgan. Ham bu Masihning kim ekanligini sen uni suv cho'mildirgan vaqtida kaptar altida ruhimning uning ustiga qo'nganligi orqali u kishining dal men evatgan shu kishi ekanligini bila olaysan deb turib, burun Yahyo payg'ambarni Xudo avatgan vaqtida Yahyo payg'ambarga shu so'zlarni qilib turib avatgan. Va Yahyo payg'ambarmi shu Xudoning o'ziga degan shu so'zlarni asos qilib turib, Xudoning so'ziga asos qilib turib, Xudoning xizmatini qilgan, ya'ni jakarlagan, suv cho'mildirgan kishilarni. Shunda Xudoning so'ziga asoslanib turib, Xudoning so'zi bo'yicha Xudoning xizmatini qilgan vaqtida dal Xudoning shu xizmatining, dal shu so'zlarining mana ko'z oldida Hazrat Ayso ustida namoyon bo'lganligini ko'rib, amallashtirganligini, reallik aylanganligini ko'rib turib, guvohlik berganimizni endi qat'iylashib, mana bu shaksiz deb turib, qat'iy holatda shaksiz Xudoning o'g'lidir deb guvohligining qat'iylashganligini biz ham bu yerda ko'ra olamiz. Masalan, Yahyo payg'ambar mendan keyin kelguvchi mendan ulug'dir. Hamda u men mavjud bo'lishdan burunla mavjud edi deb turib, shuna guvohlik, ya'ni Xudolik bir tabiat bo'yicha ulug'ligini markazlashtirib guvohlik berib kelgan edi. Endi ko'z oldida namoyon bo'lgan vaqtida dal shu Xudoning qo'zisining avatmoqchi bo'lgan shu qutqizuvchining ko'z oldida namoyon bo'lganligini, haqiqatan Xudoning ro'yining uning ustida tushganligini ko'rgandan keyin bo'lsa, shaksiz Xudoning o'g'li deb turib, inniq holatda uning xudoligiga oid ham guvohlik berayotganligini biz ko'ra olamiz. Endi bu yerda Xudoning o'g'li ekanligiga guvohlik berman deb bu yerda Yahyo payg'ambarning buni deyishimi, yana buning oq ko'rinishini biz Yeshayo payg'ambar qismi orqali ko'ra olamiz. Ya'ni Yeshayo payg'ambarning 40-qissasining 40-bob 9-oyatga qaraydigan bo'lsak, ay xush xabar yetkazguvchi Sion xalqi taqqa chiqqin, ay xush xabar yetkazguvchi Yerusalim, ullik ovoz qo'rqmay varqirab, Yahudiyaning shahar-yezlariga qaranglar, bu sizlarning Xudoyinglar degan deb turib, shundaq bir bishorat bergan so'zi bor. Shuningga o'xshash endi bu yerda Yahyo payg'ambarning bu barliq guvohlik so'zlarining bo'lsa, shu Yeshayo payg'ambarning oldin ola bishorat bergan, ya'ni Yeshayo payg'ambar orqali xotirlagan Xudoning shu qilmoqchi bo'lgan ulug'vor ishlari bo'lsin, amalga oshirmoqchi, vujud chiqarmoqchi bo'lgan barliq ishlar ustidagi barliq bishoratlar Yeshayo payg'ambar qismida xotirlangan emasmi? Shuningga o'xshash, bayon degan o'xshash, qaranglar, bu sizlarning Xudoyinglar degan deb guvohlik bergan, qo'shar yetkazgan degan o'xshash shunaq degan emasmi? Shuningga o'xshash bu yerda Yahyo payg'ambarmi bu yerda Hazrat Aysoni ko'rib turib, mana bu dal shu qutqizuvchi Masih, mana bu insonlarning gunohidan ozod qilinish uchun hozirlangan Xudoning qo'zisi, mana bu shaksiz Xudoning o'g'li deb turib, shu Xudoning oldin ola bishorat bergan shu qutqizuvchisi dal mushu deb turib guvohlik berayotganligini biz ko'ra olamiz. Ya'ni bu qismlar orqali, ya'ni bu bo'lak qism orqali biz ham nimani o'rgana olamiz desak, Xudoning so'ziga tayanib turib,
Yani bizmi dedik emasmi? Bizmi Yahya payg'ambarga o'xshash, hozirmi Hazrat Aysoga guvohlik berguchi. Yahya payg'ambar bo'lsa, izchil Xudoning so'zi orqali amalga oshirmoqchi bo'lgan shu ishlari, ulug'vor ishlari bo'lsin, shu irodasi uchun Xudoning so'ziga tayanib turib, guvohlik berib, ham shundoqla ko'z oldida shu Xudoning so'zining kimning ustida namoyon bo'lganligini ko'rganga o'xshash, bizmi ham bizga namoyon bo'lgan, bizni chaqirgan, bizning hayotimizga kirgan, bizning hayotimizning xo'jayini bo'lgan Hazrat Aysoni. Ya'ni biz Hazrat Ayso orqali Xudo bilan personal munosabat o'rnatgan biz. Xudoning mehr muhabbatini, Xudo bilan bo'lgan munosabatdan kelgan shu xo'shalliklarni, Xudoning so'zidan kelgan shu tasalli, aromliklarni biz beshimizdan kechirgan bizmi ham Xudoning oramizda o'zining qanday ishlarini vücudga keltirmoqchi ekanligini, Xudoning yer yuzida qanday ishlarni qilayotganligini biz ham Xudoning so'zi orqali anqirab turib, farq etib turib, ham shundoqla shu Xudoning so'ziga bo'lgan cho'nqur tushunchamiz bilan, ham shundoqla Xudoning so'ziga tayanib turib, shunday Xudoning xizmatlarini biz ham qilgan vaqtimizda ishonch bilan, Xudoning so'zidan kelgan ishonch bilan, Xudoning so'ziga tayanib turib biz kunlik turmushimizda shu Xudoning so'ziga tayanib turib itoat qilib, ijro qilib yashagan vaqtimizda biz ham Xudoning so'zining bizning ko'z oldimizda hayotimizni namoyon bo'lganligini biz ham anqiralaymiz. Xudoning so'zi orqali Xudoning bizga bergan va'dlarining, Xudoning bizga qilgan irodalarining hayotimizda namoyon bo'lganligini biz ham ko'rish orqali har vaqt, har kun shunday Xudoning so'ziga tayanib yashagan vaqtimizda, Xudoning so'ziga tayanib biz shunday yashab, itoat qilib yashagan vaqtimizda kunlik turmushimizda ham shunday Xudoning so'zining hayotimizda ijro bo'lib namoyon bo'layotganliklarini va u orqali Xudoga bo'lgan ishonchimizning, e'tiqodimizning davomli mustahkamlanib, Xudo bo'lgan tushunchimizning davomli cho'nqirlashayotganligini biz ham ko'ra olamiz. Shuning uchun bizning ham oldi bilan qiladigan Xudoning xizmati, oldi bilan Xudoning so'zini tushunish, Xudoning so'zini cho'nqir anqirash, Xudoning so'ziga itoat qilib yashash ekanligini biz ham anqira olamiz desakmi bo'ldi. Ma'qul qarindoshlar, bugungi mazmunni yana jiqlab ketdi, kechirsizlar. Shuna bo'lsa, hammalarning tafsili anglab chiqishinglarni umid qilaman. Ma'qul hamsa hammalarga Xudodan kelgan cho'nqur tushuncha, muqaddas ruhdan kelgan aql, farosat, anqirash qobiliyati, ro'shan qalb ato qilishini hammalarga tilayman. Biz ham keyin qattimliq darsimizda ko'rishaylik. Hammalar omon bo'linglar.